yani işte bahrını açıp tutabilirken Nadir abim geldiler bugün. Barçamızı en sevimli ustazımız, hammamız her sahada örnek bula oladigan. Şuna kangi bu insonga ixlosim, şahsan o'zimniki shunaqa cheksiz, xuddi sizlarga o'xshab. O'zbekistondagi eng birinchi ustozlar ustozining nimasi hammaga namuna bo'ladigan, men kumirim deya olaman bu insonni. Hatto bitta biznesda emas, hatto hayotda ham shunaqa havasimiz keladigan Dilbar xonim Usmonova. Ungacha qo'lini qo'limizga berib, yelkama-yelka ishlaydigan shunaqa havas qiladigan, o'zi kichkina bo'lsa ham juda katta komandani boshqaradigan Odina xonim Tirkajova. Mehmonimiz Vodina juda katta komandani o'zi bilan ergashtirib kelayotgan lider insonimiz Muhtaramxon opa bizga bugun Ahli Girilip oilam, hurmatli maqsadikchilik liderlarim, hurmatli opalarim, akalarim, singillarim, hammanglar xush kelibsizlar. Sizlar bilan yana bir bor didor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Xush kelibsizlar. Bugun maza qilib sizlar bilan maza qilib ham o'tiraman. Bugun maza qilib gapiryapman, chunki ustozlarning ustozi O'zbekistonda Greenleaf korporatsiyasini qonuniy bo'lishiga sababchi bo'lgan har bitta insonni moddiy erkinlikka chiqarib, o'zini maqsad yo'lida harakatlantirib qo'ygan inson. Birinchi O'zbekistonda birinchi direktor Dilbar Usmonova bilan birgaman bugun. Aynan sizlar bilan ochiq muloqot qilgani o'zlari tashrif buyurdilar. Rahmat. Mana 2 yillik mashina promotionlar qo'ydik va oldimizda Dubay sayohati kutyapti. Bugungi maqsadimiz komanda rivojlantirish, Dubay sayohatini tezlik bilan yutqazish va barcha promotionlarni biz olishimiz kerak. Birgalashib olishimiz kerak. Shu maqsadda bugun tashrif buyurdik. Hammanglar taniysizlar meni. Ismim Odina. Familiyam Tirkashova, sizlar bilan doim birgaman, har doim birgaman, juda ham baxtliman. 100% ishonaman va mana shu sahnaga taklif qilaman. Ustozlarning ustozi, meni mana shu biznesda hozirda Odina Tirkashova bo'lib turishimda, mana shu muvaffaqiyatlarga chiqishimda sababchisi Alloh shu insonda sabab chiqib qo'yganki, bugun shu joydamiz. Shu Alloh sabab chiqib qo'ygan insonim, hayotdagi kumirimiz. Ustozlarim ustozi, O'zbekistonda birinchi menejer, birinchi starshiy menejer, birinchi direktor statusiga chiqqan va hozir starshiy direktor statusiga bir qadam mana shu oyda inshaalloh e'lon qilib boramiz. Bir qadam qolgan ustozimiz Dilbar xonim Usmonovaga so'zlar. Millionerlikka mahkum bo'lgan insonlar. Hammanglar bilan mana shunaqa chiroyli ajoyib kunda yangi yil shaklida ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Sababi mashinadan tushdim-ku, kayfiyatim juda ham ko'tarildi. Bilasizmi nimaga? Chunki shamol, men o'zi shamoldan o'zi aslida qo'rqaman, lekin yoqimli shamol bo'yapti-da. Bu shamolda ko'rmaganman men. Bizda chunki Toshkentda bunaqa shamol bo'lmaydi. Yo'q, yaxshi, menga yoqdi-da. Voy, dedim, shunaqa yaxshi, anaqa kayfiyatim bitta ko'tarildimi? Chunki bu nimaga? Har bitta narsa har bitta bo'layotgan atrofimizda muhitda kayfiyatimizni ko'tarish uchun biz sababni topishimiz kerak. Misol uchun shu mashinadan tushganimda shu narsani his qilmasligim ham mumkin edi. Qanday havo yaxshi, zo'r shamol bo'lar ekan, yangi yer dedim, o'zimga yana bitta pozitiv oldim. Demakki, siz biznesda muvaffaqiyatga chiqmoqchimisiz? Har bitta narsadan bir hikmat toping. Haqiqatda mana ko'pchilikda ustoz muvaffaqiyat siri nimada deydi. Xohlaysizmi sirini aytaman? Qilishga tayyormisiz? Ha deydi. Siz tayyormisiz hozir qilishga? Qaraydi, agar tayyor bo'lmasangiz bitta narsada, chunki ko'pchilik muvaffaqiyat uzoq, muvaffaqiyat oldimizda turibdi. Muvaffaqiyat qayerda? Biz o'zimizda. Ya'ni bizning fikrlarimizda. Agar biz muvaffaqiyatli insonlar bilan doimiy muloqotda bo'lsak, muvaffaqiyatli bo'lasiz. Fikrlaringiz doim siz qiynalgan holatdamisiz?
doim muvaffaqiyat haqida o'ylaysizmi? Muvaffaqiyatli inson, chunki muvaffaqiyat bizning fikrlarimiz yo boy yo kambag'al qilishi mumkin. Chunki hamma narsa o'zimizga bog'liq. Shuning uchun ham oldingi shogirdlarim kelishgan paytda har xil insonlar bilan suhbatlashamiz deb. Unda o'zlari bilmaydi, ularda ham ayb yo'q. Keyin sekin nima qilishadi ular? Fikri insonni ichidagi, ya'ni o'y xayollari og'ziga keladi, to'g'rimi? Shu holatda suhbatlashganda, men hayotimda bunaqa bo'lganman, xo'jayimda bunaqa holat bo'lganman, depressiya holati. Uch martada. Agar hozir men bergan ma'lumotni o'g'itlarni qilishga tayyormisiz? Ha, to'g'rimi? Va uchinchisi, tosh kesa kemirib, suv kesa simirasmi? Ha. Chunki nima bo'pti bu narsa? Biz kimidir uyini tozalamayapmiz, to'g'rimi? Yoki Rossiyaga, Turkiyaga borib kimidir uyini tozalamayapmiz. Qoq O'zbekistonda mazaq millioner bo'lishi mumkin. Buni sirri bilasizmi nimada? O'zimizda. Qanaqa qilib qilishimiz kerak? Har doim nolishlami? Ko'pchilik uje eshganda, gaplashganda bilib olaman, to'g'ri biz psixolog bo'lmasa ham, chunki amaliyotchi psixolog aylanamiz. Siz gaplashganingiz aytasizki, uje boshlanadimi? Demak, u inson muvaffaqiyatga chiqa olmaydi. Har doim siz o'zingizga aytamanki, savol berish, to'g'ri savol berishimiz kerak. Nima uchun emas? Mana hozirgi berayotgan o'g'itim hayotingizda qo'llab ko'ring. Nima? Bu xo biznes bo'lsin. Xot, misol uchun deylik, oilada qaynona kelin bo'lsin. Farqi yo'q. Yoki siz davlat ishidan farqi yo'q. Siz har doim muvaffaqiyatga chiqmoqchimisiz? Nima uchun? Nimaga hayotni bunaqa deya olasizmi? Bilmaysiz, to'g'rimi? Misol uchun, muvaffaqiyatga qanday qilsam men muvaffaqiyatga chiqaman deb savolni qo'yish kerak. Mana birinchi narsa aqlli deb bizlar ongimiz aqlli deb qanday qilib men muvaffaqiyatga chiqaman? Yoki qanday qilib men erim bilan baxtli yashayman? Yoki qanday qilib men qaynonam tilini topaman degan savolni qo'yish kerak. Ana o'shanda siz ichingizda to'xta, saqich bo'lmasa qayningga bitta go'li yoki bitta dasmol sovg'a qil deymi? Hech bo'lmasa shundan boshlanadi-ku. Yoki biznesda men aynan direktor yoki menejer bo'lishim uchun yoki mana yuqori nufuzli ustozlar safiga kirishim uchun nima qilishim kerak degan savolni bering. Abzida aksincha ishim o'xshamayapti. Nima qilishim? Ustozlikka bermayman bu savolni. Bersiz sizdan zirillikda qochadi. Nimaga? Chunki doim shu savol bilan kelgansiz. U inson sizni o'zgartira olmaydi. Demakki, siz hayotda bu chiroyli gaplar emas, ayni haqiqat. Mani sekretim aytaman, o'zim 3 yil qo'yganman. Har doim aytaman, afsuski deyman. Afsuski 3 yil qo'yganman, lekin 6 oy deyishib qo'ydim-da 3 yil qo'ygan. Ko'p qo'yib yorgan ekanman. Hozir shogirdlar hech bo'lmaganda 3 yil o'zingizga to'xtamang. 3 yil sizga muvaffaqiyatga chiqish uchun yana aytamanki, 3 yil qo'ying va 3 yilda sizga shunaqa dol botqoqliklar, chekalanzoriklar kelishi kerak, shart. Kelmasa siz muvaffaqiyatga chiqa olmaysiz. Qani kimni ko'rgansiz? O'z-o'zidan mazziq muvaffaqiyatga chiqqan insonni ko'rganmisiz? Dilbar Usmonov ham qanchalik qiyinchilikda, o'zim bilaman, Alloh biladi. Insonlar hozir 2 dona, 4 dona shogirdni boshqara olmay qolishi mumkin. Ularni arzimagan o'sha hali ular tarmoqni tushunmagan, negativ berilgan insonlar shilliq qilib ularning tarafiga o'tib qolishadi. Yo'q. Tasavvur qiling, 10 minglab, minglab insonlar har bitta shogirdlarni tetapoyoqat, nega mana shuncha yurak kelaydi siz bilan olsa, yog'i misol 15 qorong'i, 15 yorug'. Xuddi shunaqa deyman, bizdan yoshligimizda o'tmaganmi? Misol uchun o'sha bizni o'sha qaynonaning xizmatini qilmaganmizmi? Misol uchun deb har xil holat bo'ladi. Lekin o'shanga tayyor sizga ozgina betda o'sha o'tkirchish bo'lish kerak, o'tkir aql bo'lish kerak, o'sha farosat bo'lish kerak kelinlar deb. Demoqchiman, men kelinlar degani bu biznesga ham taqqoslab keturinglar o'zingizlar. Men chunki nimaga har doim hayotdan tushuntirishga, o'zi bu qanaqa biznes? Hayot biznesi-yu o'zi aslida. Oilada qanaqa bo'lsa biznes ham xuddi shunaqa. Kirdingizmi? Odinoha aytgandek, mahabbat aytamanki, sizlarni Allohdan so'rab olgan. Agar shu joyda siz pozitiv inson bo'lib, yoki bo'lmasam, siz hayotimni o'zgartiraman demaganingizda shu joyda o'tirmagan bo'lardingiz. Men o'zimga savol beraman. Bilar edim. Nahotki sen shu 4 million so'm bilan mashina sotib oldingmi deb qo'yaman o'zimga o'zim. 4 million so'm bilan sayohatlar qilasanmi deb qo'yaman-da, tushunchiroq tushunmaganmi deyman. 4 million so'm bilan kuniga 4 million, 5 million daromad topish mumkin ekanmi deb o'zimga savol beraman. Keyin ruhlanib ketaman. Chunki biz ham boshda bo'lmaganmiz. Bilasizmi, biznes shunaqaki, oldin siz biznesga tikasiz, u 4 millioningiz emas. U uje o'zingiz uchun bo'ldi, chunki siz hamkor bo'ldingiz, siz o'zingiz uchun mahsulot olish uchun 50%. Lekin qarang, tikasiz deganda, vaqtingizni tikasiz. Energiyangizni tikasiz. Ko'p shogirdlar men ilgari ishlagan tarmoqda davay ishlaymiz, davay kelaman bu kuni, mana naqa dars bo'lamizsa o'tirardi. O'zi shu shaharda, Toshkent shahar. Yo'l kiraga pulim yo'q.
Qarang, o'shlarga shogirdlarni qabridan bo'lsa qabridan, Samarqanddan bo'lsa Samarqanddan hech qachon olishmagan. O'zimni mana shu shaxsiy taklifim inson bo'lgan, kursdosh. Kursdosh insonim, unga ham shu vaqt imkoniyat misol uchun, menga ham shu imkoniyat berilgan. Faqat mishleniyamiz ikki xil bo'lgan ekan, hozir o'ylasam. Davay, o'rtoq, ke, mana shunaqa desam, kimga aytaman? Hamma ishonmayapti-ku. Ishonmasligi uchun sen harakat qil, o'rganishing kerak, o'rgataman, vaqt ajrataman. Keyinchalik senga vaqtim yetmay qoladi, mana katta statusliga chiqqanimizda. Bilsan, yo'l kiramga pulim yo'q. Nima degan gap? Biznesda oldin siz berasiz. Qachon berasiz? Toshkentda bo'layotgan tadbirlar bormi? Yoki shu uyingizdan 5 minutlik, 10 minutlik yo'l kiringiz bormi? Bu ham berish aslida. Tikyapsiz biznesingizga. Vaqtingizni tikyapsiz. Keyin biznes sizga berishni boshlaydi. Qaniq an'anaviy biznesda ham pul tikmasdan turib biznes qila olamizmi? Bo'lmaydi. Hech bo'lmaganda pista qurt sotish uchun ham 5 million pul qilib, pista qurtni to'ldirib qo'yishingiz kerak. Endi qo'pol qilib aytganman, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin bu yerda siz ko'pchilik shogirdlar, mana mana qanday narsada bitta hamma hamkorku shu narsaga e'tibor beringlar. Bugun siz hamkor qildingiz-a? O'sha hamkor qilgan insonni hech qachon o'z holiga tashab qo'ymang. Hatto bir hafta, 10 kun, bir oy xuddi chaqaloq bolaga uxod bo'ladi-yu, azgina to' oyoqqa turib ketadi. O'shunaqa qilish kerak. Nimaga? U inson berib qo'ygandan keyin uyiga boradi-de. To'g'ri qildimmi, noto'g'ri qildimmi? Ko'rdingiz, ikkilanish boshlanadi, to'g'rimi? Xuddi 10 ming, 20 ming, 100 ming dollar tikib qo'ygan deb panikaga tushib qoladi. O'zi aslida 4 million to'g'ri, katta puldir, katta pul. Lekin 4 millionni bitta ro'zg'or qiling. Oilangizga yoki bolalaringizga bunday oyog'iga kalish bilan e'tibor bering. Tugaydimi shu pul? Inson o'zini birinchi qalb xotirjamligini qo'yib olishi kerak. Shogirdlaringizga ham shu narsani ayting. 10 ming dollarmi yoki 100 ming dollar tiksa, panikaga tushishi mumkin. Bor yo'g'i 4 million so'm bilan ishlamadi deganda ham qarang, uchta toifadagi insonlar keladi. Hozir siz qaysi toifadansiz? Siz 4 million bilan biznes kirdingiz. Aytvasiz, men sota olmayman. Men do'kon ocha olmayman, men insonlarga gapira olmayman. Degan inson ham siz oilangizga hech bo'lmaganda ximikatni ekoproduksiyaga ashtirvas. Hech bo'lmaganda, ko'rvasizmi? Ikkinchi, ya'ni iste'molchilar keladi. Uchinchi toifadagi insonlar. Qani olaman deb sotaman. Bir singa olib, bir yarim singa sotaman, yoki bo'lmasa kichkinagina mini market ochib qo'yaman, yoki ekomarket ochaman degan insonlar keladi. Uchinchi toifadagi insonlar kimlar ular? Ya'ni siz bilan bizdagi insonlar. Ya'ni reklama menejerlari bo'ladi. Men har doim hozir uchun o'zingizni qo'ying. Siz reklama bilan shug'ullaning. Ya'ni siz reklama bilan shug'ullansangiz, ikkalasi o'z ichiga kirib ketib qoladi. Oilangizga o'sha mahsulot ham kiradi. Siz o'sha kerak bo'lsa, o'sha xohlasangiz, agar o'sha kelajakda sotuv bilan ham ishlasangiz bo'ladi. Men hozir 3 yil sotuvga e'tibor bermayman. Mayli, kimdir kelsa mahsulot olinglar, ko'rsatib reklama. Chunki bizda mahsulot yo'q deb ishladik-ku. Hozir bor-ku, hech bo'lmaganda bor mahsulot. O'ldim yigit degan 20 xil, 30 xil mahsulot deylar. Bor o'z aslida qo'linglar. Va olib, o'sha ishqirol qilib olinglar. Biz nima qilamiz? Hech narsa yo'q. Ana podvodka bilan yurganman. Endi nima qilishim kerak? Odamlar ishontirishim kerak. Mana qarang, oldin o'zim surib ko'rganman. Keyin surasizmi? Keyin ketib qolishdan ham qo'rqasiz. Endi tugab qolsa nimani ishlataman? Ya'ni odamlarga eksperiment ko'rsataman. Ko'rdim, yub ko'rdim, xonasi zo'r, yaxshi. Suvliga ham tush ko'rsam, bunday qilsangiz, ana qora ketmayapti. Demak, zo'r ekanmi dedim-da. Bo'ldi, shuni o'zim ishladim. Bitta dona podvodka mashinamga aniq qilib olganman. Mana qarang deyman. Faqat sizchi gapirganingizda emotsiya kerak. Agar sizda emotsiya bo'lmasa, prosta tak shunday, "Mam yaxshi ekan, mam naqa qilib ko'ring, eshitdi, bu eshitib ko'radigan yaxshi ekan, ishlatib ko'radigan mahsulot emas." Hech qachon terminingizdan, so'z terminingizdan mana shu so'zni olib tashlang lug'atingizdan. Bir siz eshitib ko'ring, bir ishlatib ko'ring degan. Ko'ryapsizmi? Yo, eshitib ko'ra olmayman deydi. Yo, ishlatib ko'ra olmayman. Siz osonroq-da. Bu eshitib ko'radigan, ishlatib ko'radigan narsangiz aynan bu sizning oilangiz uchun kerak. Chunki mana bu terminda sizda bo'lgan ishonchingiz bilan gapiryapsiz. Ishlatib ko'ring desa, ikkilamchi bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Mana hozir sizga shu savolni bersam, ishlatib ko'ring desa, siz negativ odam bo'lsa, ishonmasang, "Yo, men ishlatmayman, o'zim uyimda ko'p" deydi, to'g'rimi? Sizga oson bo'ladi sizga rad javobini berish. Yoki kelib eshitib keting, eshitib ko'ring deydi biznesimizdan. Eshitib ko'radigan payt emas bu hozir aslida. Siz biznesga qizg'onib taklif qilish kerak. Qizg'onib, nimaga qizg'onib deyman? Chunki hozir biz shunaqa etapdamizki, ya'ni birinchi kolitsiyaga ishlaymiz, to'g'rimi? Kolitsiyaning ichidan o'zi mana jannatga kirishda ham nima bo'ladi?
siz Alloh aytadiki, men o'zimni bandalarimni mana shu peshanasidan sajdaga borganda yulduz bo'lib charaqlab turgani o'zim ajratib olaman, undan xavotir qilmanglar deylar. Lekin siz bu biznesga kirdingizmi? O'zi 100 mingta, yuzlab insonning ichidan 10 ta chiqadim, 5 ta chiqadim, 100 ta chiqadimi? Biz sarab ola olamiz. Siz har doim ustozlaringizni sevimli shogirdiga aylaring. Biznesi yuragi nima bilasizlar? Nima biznesi yuragi? Yangi mana o'tirganlarsiz, lizerli etmasin. Biznesi yuragi nima? Ko'pchilik bu narsaga e'tibor bermaydi. Ko'pchilik etamiz, lekin shu narsani amalda qilmaymiz. Sotish kerak, ustozlarni qimmatga sotish. Haqiqatda sotmasangiz bo'lmaydi, chunki sotishga arzigulik ustozlar. Chunki o'zidan o'zi starshi yoki menejer yoki direktor bo'lib qolgan joyi yo'q aslida. To'g'rimi? Odam qilgan ishni odam qilar. Bora aytaman. Bundoq qarasangiz, qanchadan qancha insonlar ko'chada debatlashib o'tirishimiz mumkin. Yoki qaynanasini, yoki kelinini, yoki kim qo'shnisini pul topib g'ibatlashaylik o'rtoqlar. Kerak emas, misol uchun o'zimizga gunoh orttiramiz, u dunyoimizga g'ibatlashib, g'ibat ichida qolib ketamiz. Undan ko'ra pul topish qaysi bir joyda, menga savolingizga javob ber. Qaysi bir joyda boy bo'lish instituti bor, o'rgatadigan. Aynan siz boy bo'lishingizni o'rgatadi. Aynan tarmoq o'rgatadi-yu. Siz maktabda alfabetni o'rganamiz. Texnikumga kiramiz, sohani o'rganamiz-da. Ya'ni biz o'z mutaxassisligini o'rganamiz, lekin bu nimani o'rgatyapti? Boy bo'lish o'rgatadi. Lekin qarangki, biz 10 yil maktabda o'qidik. Ertalab ko'zimizni boramiz, institutga o'qidik, pul to'lab boramiz, o'qiymiz. Nima uchun o'zimiz boy bo'lishimiz uchun o'qishga erinamiz? Yoki isno keladi. O'qigan o'qidi-yu shuni. O'qishim kerak. Agar shuni o'qmasam, qani shunchalik sotda bo'lgan ekanman. Muvaffaqiyatga chiqmas ekanman deyapman. Haqiqatda-de. Yoki munaqasi yig'sin, bar minus ketyapti. Ko'rasan. Demak, minus, minuslar ustiga plus qo'yiladi o'rtada. Uchadim, yo'q qarab ko'ray. Shuning uchun sizlar bitta narsa. Biznesda xato qilish kerak. Endi xato qilishga doim xato qilib yurmanglar. Xatolar kerak. Millioner insonlar eng past tabaqadan chiqib, agar tarixini o'qigan bo'lsangiz, hamma millioner, muvaffaqiyatli insonlar eng qiyinchilikdan chiqib chiqadi. Chunki nimaga? U hayot yoqmaydi ularga. U kattalar, chunkichi biz aqlli inson, birovni analiz qiladigan, oxirini o'ylagan inson qahramon bo'lmaydi, boy bo'lmaydi. Chunki bir xil ko'rganmanda qizil diplomga bir aqlli oliy ma'lumotlilarni ko'raman. Sumka ko'tarib boradi, sumka ko'tarib keladi. 3 millionlar, 2 millionlar, ha 5 millionlar. Undan ortiq bo'ta olmaydi. Lekin 20 yil, 40 yil umrini sarflab qo'ygan shu joyga. Ana uni hozir bu yerda 4 million bilan men biznes boshladim. Yo, oyiga 100 million topa olmaydi. Realni ko'rasiz, analiz qilamiz, aqllimizda-da, chunki o'zimizni yurayotgan yo'limizga to'p etib barer qo'yamiz. Barer qo'ymang. Alloh uchun hech narsa bo'lmasa bo'lib ketadi. Biz o'zimizga o'zimiz barer qo'yish o'rganganmiz. Shuning uchun bugundan boshlab kim hayotida qiynalyaptimi? Oilada bu bo'ladi, bizdan o'tgan-ku. Yo, oilamiz zo'r sinli bo'lib ketgan. Menda ham bo'lgan shunaqa qiyinchilik, har xil o'sinlar bilan yashash, o'sha tushkun holatlar, yetishmovchilik holatlar. 10 ta kerak bo'lsa, anu barham to'ldirganman. Prezentatsiya o'tayotganda qarang, texnika deyapman, ish texnika. Men hozir qarang, bir pas yozlashman. O'shani men rus repetitsiya qilganman. Oddiy narsa, masalan, men mana deb yozsam bo'ladi, green leaf deb yozsam ham bo'ladi, ruschada. Lekin men nima qilganman? Chunki latinskiyda, chunki ingliz tilida mashinga yilcha repetitsiya qilganman. Ana, tez yozdimmi? Men repetitsiya qildim. Chunki mash qog'ozlarni to'ldirib tashladim. Men indamasam ham bo'ladi, chunki shu paytda hozir prezentatsiya o'tmaymanda. Chunki hozir prezentatsiya o'tayinding. Esimda, chunki men buni ko'zimni tezroq ham yozardim. Hozir sal sekinroq yozdim. Chunki hozir o'ta olmay qolaman. Shogirdlarimni temaydi ham gapam, anu nima desam, vaqt ham yo'q-da prezentatsiya o'tishimiz. Ertaga siz ham shu holatingiz kelib qoladi. Lekin bu degani o'tmayman degan eng xato narsa. Men xatoim hozir o'zim uyda repetitsiya qilaman. Chunki har doim 12 yarim kecha 12 gacha 10 ta odam kelsa, har soat yarim soatda 10 martalab kunga prezentatsiya o'tkazib, ko'zimni yumib, o'sha tushungacha kirib ketadi. Lekin qarangki, odam o'tmay qolsa esdan chiqar ekan. Ya'ni o'tib turish kerak. Chunki men yonimda ko'pinch kuchli lider shogirdlari bilan yurmayman-ku, to'g'rimi? O'zim bo'lgan paytda ham qaysidir ma'lumot chetga borasin, boshqa prezentatsiya qilib beringsa, shaqillatishim kerak. Mana shu hozir masalan, meni minus tarafim ekan. Men bo'ldi, meni shogirdlarim bor, taqdimot o'tadi, endi men o'tmayman degan bu xato narsa bo'ladi.
Men o'shani jihoz uyga borib, o'zim ustimda yana taqdimot, chunki nechtalab xarid qilganman, taqdimot o'tib, tutqichda qaytaruv. Lekin qarangki, oradan 1 yildan bir taqdimot o'tmayapmanmi? Uje ano bu tarafa siz o'tayotibman. Shu darajada. Uni ham texnikasini bo'lmasam boshda shogirdlarim ko'rsatganman. Sizga ham texnikasi shu. Gapirganingizda, yozganingiz bilan og'izingizdagi gapingiz tugashi kerak. Unda zerkarlik bo'ladi taqdimotingiz. Shunaqa o'rgatganman shogirdlarimni, bilasizmi? Misol uchun mana Greenleaf korporatsiyasi deganingizda, og'izingizdagi gap tugun, men Greenleaf ham yozib bo'lishingiz kerak, tochkasini baravar og'iz bilan baravar bu yerda qo'yishingiz kerak. Bir shuni sinab ko'ring, kim shunaqa sizdan ishlagan? Chunki biz 10 yil ishlaganmanmi shu sistemada? Hammani eshitasin taqdimotni. Bir xilla yozaveradi, yozaveradi bu yerda zerkadi deb, keyin og'izda gap tugidi, uni uzoq yozadi. Mana hamkor bo'lganingiz uchun aytaman sizga. Texnikasi shunaqa. Eng zo'r odamlarni jalb qiladigan narsa, og'izda chiqayotgan gapingiz bilan tochkangiz baravar to'xtashi kerak. 5ta Yevropa davlatlari ketdi. O'shancha men Germaniya deb yozmasdim-da, G deb qo'yardim. Ikkinchisi F. Uchinchisi Fransiya og'zini aytaman, misol uchun. Tushunasizmi? Chunki hech qachon shu narsaga bu qiyin emas aslida. Bir varroq qog'oz sizni yo'q millioner qilish hech gap emas-da. Bir varroq narsa. Siz dissertatsiya yoqlashchi olim bo'lish uchun yoki bir insi kirish uchun qancha tun kitoblarni o'qib olmadi o'zi aslida. Men o'zim ko'zimni yumib qancha tun fortepianolarni chalib, butun anaqalarga qatnashganman, o'sha nimalarda. Ana musobaqalarga qatnashganman. Endi fortepianoga o'qiganman deb yoshlik. Ko'ryapsizlarmi? Nima demoqchiman bu bilan? Demoqchimanki, rulingizni qo'lingizga oling. Agar siz kuniga millionlab, millionlab taqdimot o'tasiz, millionlar haqida gapiryapsiz-da. Siz ismingiz kim? Madina. Madina. Siz meni taklif qildingiz-da. Siz lidersiz, ustozsiz. Lekin men odam olib kelaveraman deb, Madina opa, o'tib bering deyapman. Madina opa, o'tib bering deyapman. Misol uchun-a? Lekin o'sha millionlar meni bosib sizga chiqib ketadi. Chunki siz ong ostingizga kuniga million-million haqida 10 martalab 20 ta prezentatsiya qilasiz. Ko'rdingizmi? Qatta. Bu sekret ishlaydi. Men yana odam sizni boyitib turaman deyman. Odam olib kelib sizni boyitaman, o'zim boymay qolaveraman. Ko'rdingizmi? Bugundan xato bo'lsa ham bir varroqni oling. Birinchi ma qiyinmi mana shuni yozish o'rganish? Necha minut vaqt ketadi? Bir 100 ta shunaqa yozish uchun necha minut vaqtingiz ketadi? Aslida mana shundan boshlaylik. Birinchi qadamdan boshlaylik. 5 minutda. Tez yoz 5 minutmi? Mayli, 5 minut. Xo'p, bugun bu shuni yosh o'rgandingiz. Mayli, eng nima, hozir shunaqa insonlar yo'q aslida. Endi ertaga Yevropa anu davlatlar bor, o'shani yozishi qancha vaqtingiz ketadi? Mayli, ular ruscha yozib o'ring, shart emas. Bitta men salloqani shunaqa yozsangiz bo'ladi. Ya'ni siz mana shuncha uchga bo'lib o'tardim, deyman. Birinchi qaysi davlatda qanaqa ishlanishi, ikkinchisi o'sha pulingizga nima berilishi va uchinchi marketing plan. Bir varroqqa sig'dirib qo'yardim shu narsani. Aytaman, shu qiyinmi shu narsani? O'ting, yo'q ketaveradi, keyin ha javobini olasiz. Keyin yana bitta texnikasi qanaqa? Biznesda har doim so'zlashayotganingizda insonlar bilan, ya'ni siz so'z kuchingizga e'tibor bering. Hozir bu trening qiyin ekan deb o'ylamang. O'zi oson. Hayotda hamma bilan suhbatlashib, gaplashib ketam. Men nimaga uni ham qilganman? Har birdan kimdandir nimadir o'g'it olaman. Joyda mana birinchi bo'lib o'z kichkina demang bizni deymiz-a. Necha yoshsan? 18 siz 15 yo 16 yoshsiz deyman. Chunki biz 18 yoshmiz-da. To'g'ri Madina ham birinchi o'zini taqdimot ofisga o'zim Namanganga borib taqdimot o'tganman. Chunki mana bitta shogirdim borlar. O'sha shogirdimni Fardaxonning ofislariga borganda, endi Fardaxon unga paytda yengidilar taqdimot o'tishi bilmasdilar. Ko'rdingiz, xos kuchli liderlarga aylanishdi bular. O'tganlarda bular bilan taqdimot o'tganmiz. Keyin bularning yutug'i nima bo'ldi, bilasizmi? Siz ham shu narsani qiling. Biz Fardaxon bilan Farg'onaga borishimiz kerak bo'lgan. Voy, o'sha kuni xarid yo'q. Xarid deydi, opa bilan borib olsam bo'ladimi deydi. Mashina bor endi. Ha, yuring. Chuta xayr g'alatiroq deyapma. Yaxshida g'alati bo'lish kerak. Chuta liderlik chiqadi. Lekin qarangki, buni ana bu qiz nimaga tashlayapsiz ham, ana chiqib kelaveradi bo'ldi. Nexga kelgandan bu yerdan turib, mana o'zini kuchli liderlar, mana Ranoxon, Zeboxon, Umidaxon, ya'ni ko'pchilik liderlar bo'ldimi? Lekin 10 ta odam bilan kirib kelmadi bu qiz menimcha. Bitta inson bilan kirdi. Dilbar Suhonova ham misol uchun bitta inson bilan. Bitta inson qarang, shuncha bola, shuncha farzand, nevara, evaracha. Ertaga sizlar ham bu ham shunaqa yuraverardi, ya'ni hozir aytyapmiz. Voy, 1 yil oldin ham menejermas ekansiz-a, deyapman. Endi bo'lgan komanda. 1 yil oldin ko'ryapsizlarmi qanaqa?
Allah uchun bo'lsa hech gap emas, deng. Muhimi 11-chi muvaffaqiyatli insonsiz, siz agar shu hayotda qiyin. Chunki ko'rasiz, analiz qilasiz, boshqa qilasiz. Agar siz eng zo'r hayotda baxtli ayol, bolalaringiz to'q, eringiz zo'r bo'lsin deb, atrofingiz jigarlaringizni yoki yo'ni qo'shilib qo'nishmi, kim voy men qarzdorman, boshqaman, o'sha holatda siz ham o'sha ruhan o'sha holatga tushib olasiz. To'g'rimi? Yo'quvchi narsalar, pozitiv ham yo'qadi. Negativ yomonroq yo'qadi. Hozir men sizlarga stakanda mana mana shunda deylik zamzam suv olib kelishdi, har doim aytaman. Zamzam suv shifo har taraflama, lekin shunda olib kirib, shunda menki bir changa chimnim zahar solsang ichsiz nima bo'ladi? Zaharga aylanadi. Ong shunaqa narsa. 99% sizda ishonch bor. 1% sizga zahar tushdimi? Ya'ni ong ikkilanish bo'larmikan? Unaqamikan degan so'z tushdimi? Bo'ldi, siz uje zaharlandingiz, ichsiz uje yo atravlenie bo'ladi, yo o'ladi, yo nimadir bo'ladi. Xuddi shunaqa narsa. Siz shuning uchun har doim muvaffaqiyatli insonlarga. Ya'ni siz ustozingizdan oldin birinchi qadamni yugurgilab ketinglar. Ya'ni aytadi-yu, nima bor, roliklar bor, tug'iladi yugurgilab ketadi. Shunaqa shogird bo'linglar. Ketinglar, yurish kerak emas. Yashim sevishim kerak, yaxshi ko'raman-da. Bo'lmasam hozir men massa qilib uyda yotib, bonuslarimni olib sanab o'tirsam ham bo'ladi. Qo'yib olay, qarang, nodirlar. Bu uyda o'tiraman, yurg'izorganligi bemalol. Endi qaynab upaytimi? Hali chiqib ketaverasizmi? Mana bo'ldimi? Siz aytdingiz-ku, 3 oydan keyin 2 ta odam qo'yib olsam, keyin uyda o'tiraman. Dudingiz-ku degan holatlar, qarang, qanchalik noto'g'ri nuqta nazar bo'lgan ekan. Hozir mana endi o'tirsam bo'ladi. Lekin o'tiramayman. Yo, yo'rigo, yo'rigo, yo nimadirlar, men komandadancha anaqa motivatsiya deb. Biz ofisga ham boraman deb, "Yo, qani o'turinglar" deyman. Kerak bo'lsa vaqt, men buni orzu qilganman. Tushunasizmi? Men orzu qilgan, ko'pchilik ustoz sizga unaqa bo'lish kerak, siz bitta xonangiz bo'lish kerak. Yo'q deyman, men orzu qilganman. Mana shu oldi, mahsulot oldi berdi, hammasini kompaniya o'zi kelsin. O'zi qilsin. Men faqatgina regionda bir-bir borib, kelib, yurib komanda bilan ishlay. Ofisda o'tirishaman deb nimasi yo'q o'zi aslida. Chiqish kerak ofisda ertadan kechgacha o'tirmasdan taqir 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 taklif. Misol uchun kerak bo'lsa mana hozirgacha taklif qilaman. Taklif qanaqa? Shogirdlarim aytadi, "Ustoz, shunaqa insonlarni taklif qilasiz-ki, yurib, yurib turib past tomirga ushlasiz." Chunki har kim taklif qiladi, chunki biz xato qilib bo'lganmiz-da. Har kim taklif qilib, ertaga oyog'ingizda zanjir bo'ladi. Nima edi? Endi nima bo'ladi? Mana bu holatdan bunda yurib turaman deb o'z bilinadi-da suhbatlashingizda. Jara bir past olib kelib taklif qilib qo'ymayman-da. Sekin uni o'zini ha javobini olib olaman. Tushunasizmi? U kelayotgan insoningizga mana shu faoliyatda ozgina yonib turadi-yu, mana davlat darsini ko'rgansiz, yonib turganda to'xtang deb. Hozir nech pul turish kerak? Molimni sotishim kerak, tillamni sotishim kerak degan insonlar bir to'xtang. Shu joyda siz shu narsaga to'g'ri qaror qabul qilayotgan ishonasizmi? Boy bo'lish xohlaysizmi? Ha, dedim-a. Hamma obuchenie olishga tayyormisiz? Mana shu, mana bizga erishgan yutuqga tayyormisiz deydi. U xursand. Ha, deydi. Hech qachon yo'q, men tayyor bo'lmayman demaydi, to'g'rimi? Sayohat qilishni xohlaysizmi? Ha, dedi. Bir nechta xilsini oldingizmi? Bo'ldi. U tayyor. To'xtatsiz, nimaga to'xtayman deydi. Ko'ryapsizmi? Ko'pchilik nima? To'xta demaydi. Olib ketdi, ana shu joyda. Ana keyin nima bo'ladi? Ya'ni u inson esimizdan chiqib ketib qoladi. Xayolimizdan chiqadi. Ha, 3 kun, 4 kundagi bir haftadagi uchrasharman, xaridini olib oldim deymiz, ana xato yana shu yerda bo'ladi. Biz nima qilamiz? Xarid olgan kuni ha-hasini olib oldingizmi? Endi o'tkazib qo'yib, sekin o'tiradi, aytadi-yu, sekin dugonalik, o'rtojon, mana shu joyda men erishgan yutuqqa sanal erishishni xohlayman. Shu joyda mana hozir ha dedi, mana birgalikda yurishga tayyormizmi? Endi kelib, kelib o'tirib qo'ying de, o'tir mana hamma narsani o'rganib, erta etgandek qilib, o'nta prinsip qisqa-qisqa qilib o'tib o'tinglar. Chunki men ham bo'lganman. Sen ham shu narsada. Chunki nima uchun bizga qiyinchilikdan o'tishimiz kerak ekan de, nima uchun siz o'tmasdan turib muvaffaqiyat xohlab qolasiz? Nima uchun qiyinchilik, ana atkazlar bo'ladi-ku, o'shalarni olmasdan turib siz muvaffaqiyat xohlayapsiz? Oldin siz berasiz, keyin olasiz. Hamma joyda ham. Mehrni ham oilada oldin siz berasiz, keyin olasiz. Ko'pchilik mana qaynana kelin bo'ladi-yu. Ko'pchilik aytaman, kelinlarga ham bizga ham bog'liq bo'lgandek, qachondir. Agar o'sha paytda biz yengil taylik qilib, ha deb, mana unaqa kelinlar ham bor deb.
Mana o'zim ham kelinim bor deyshda. Hamnaqa bo'ladi. Mana hayotda mana xuddi men hozir siz hayotda kelin, qonuna kelin nimasini gapiraman, lekin siz ustoz shogirdni analiz qilib ketaverasiz. Hozir keldingizda qaynana kelin tushdi-da. Kelin poshsha bizani uyda mana qilib supuradi. Bolam anuni anda bunda qilib qo'yin desa. Bu oyjon o'zi bilardi, o'zi uyimizda mana qilar qilardi, mana qilar edi. Nima bo'ladi? Janjal. Oyjon o'zi men bilardim. Yoki unaqa emas, bunaqa edi, bilardim desa nima bo'ladi? O'sha payt qoladi. Xo'p oyjon. Dissa, ichida yoqmasin. Ham ya'ni ideal farishta bo'lish kerak uni uchun, unaqa kelin bo'lsa, to'g'rimi? Endi masalan, xo'p bo'ladi dissa, olam guliston, to'g'rimi? Biznes ham xuddi shunaqa. Siz oliy ma'lumotlimisiz? Zo'r qancha qat'iyliklarni bitirganmisiz? Bu biznesda nolsiz. Ustoz yetdimi? Xo'p bo'ladi ishga, chunki men mashina haydashga juda ham qiynalganman-da. Haydamaganman, umuman qo'rqqanman. Keyin men o'zimga nima oldim? Nodirpan top berdilar. Avtotestga bordik-da, gaplashib berdim. Endi haydamasam bo'lmasa ekan shekilli dedim-da, o'rganishga qaror qildim. Bordim-da, endi men kimligimni u inson bilmaydi, misol uchun. Oddiy, men ham o'zimni ha, anaqa deganim yo'q. Oddiy, sodda. Rost mana uy bekasi bo'lib chiqaman, ukana qachin bormi? Mana o'zlari ham bilishadi, u ayol og'iz ochilib qoldi. Ko'rdingiz, Santa Fe ochiqqan kuni hay, men mana shunda o'tirib qoldim-da, o'sha ayol. Chunki nimaga o'rgatyapti? Men o'rganishim ishimni mutaxassis bo'l. Erta 10 kundan keyin u yo'q, menga vaqt ajratmaydi. Chunki men o'sha 10 kun undan foydalanishim kerak. Hozir kelyotib, yetib kelyotman. Anaqa emas, men do'q haydayman, mana qasi. Xo'p bo'ladi, xos qilaman. Ko'ryapsizmi? Ana unaqa emas, buni endi ular san nervim ne bo'ladi u aslida, to'g'rimi? Chunki nima u menga kerak, unga kerak emas. U ertaga ketvoradi, misol uchun. Menga kerak emas. Xo'p, xo'p, xos qilaman shunaqa deyapman. To'g'ri qolmam, etib turing. O'sha paytda yana bitta ayol bo'lgandi, uni uydan olamiz. Va to'xtang, mannaqa haydayapsiz, deyapti-da. Ha, o'zi bilaman, gapiravermay, deyapti. Ko'ryapsizmi, u qanaqa? Keyin keyti Dilbar opa dedi, qarang qanaqa menga shogirdlar tushadi, mashina haydashga. Siz shunchalik o'zingizni o'rningizda bo'lib turib, xo'p bo'ladi deb o'rgandingiz dedi. Shu mashina haydash. Lekin anu ayol aqlli bor-u, deyapti. U ham masxara qilyapti, dedi uni. Aqlli dedi. Lekin mana aqlliligini qirsitib, men bilganchalik u bilmaydi-ku, unda bilgan edi, o'zing haydaydi, meni olmagin, deyapti-da. Xuddi siz shunaqa. Shuning uchun bu faoliyat sizga ustoz shamchiroq. Bugundan boshlab sizni shu biznesga taklif qilgan insonlar sizga qaramayaptimi? Yoki balki u prosta uy bekasi tasodifiy sizni olib kelib qo'ydimi? Undan nafrat qilmang. Rahmat deng. Hech bo'lmasa bitta shaxs sifatida shakllanasiz. Hech bo'lmaganda kelajakda bolalaringizdan e'tirof olasiz. Chunki faqat shaxs uchun kelmaganmiz-ku bu joyga. Boy bo'lish uchun kelganmiz-ku. Oilamiz hamma shakllanish uchun kelganman deb yo'lmaydi hozir hammadan so'ng. Bu topish uchun kelganmiz. Boy bo'lishni o'rgatmoqchimiz-da, lekin yurishingiz ko'p. Boy bo'lishni o'rgatmoqchimiz-da, taqdimot o'ta olmaysiz. Boy bo'lishni o'rganmoqchisizlar, trening o'ta olmaysiz. Bu qanaqasi? Nimani xohlayapsiz? Prosta bu orzu kirib qoladi deb zan. Maqsad bilan orzuni farqi, maqsadda orzu bo'yitdim-ku, orzu nima? O'lchovli va o'lchamli bo'lish kerak. Misol uchun maqsad qo'ydi, semirib ketyapsiz-da. Qo'yan 100 ta anaqa qadam tashiyman qo'limda. 100 ta qadam tashiysiz, ertaga 1150 ta tashiyasiz. O'lchamlimi? Demak, maqsad qo'ydingiz, endi 100 ta qadam emas, 200 ta, 1200 ta qadam, 120 ta qadam tashashingiz kerak. Misol uchun, yoki bo'lmasa, aytadi. Bugun bu oyda men $500 topdim, lekin keyingi oyda shuni men 1000 ga chiqaraman. Yoki mani shogirdlarim, kulichov shogirdlarim hozir kunda 3 ta yoki 5 ta. Lekin men shu shogirdlarni kamida 15 ta qilaman men boygacha. Yoki men 3 oy surib qoldi. Hozir nechtadir shogirdingiz Dubayga yutqizishingiz kerak. Hozir 10 ta shogirdim yutdimi? Maqsad qo'ying, 20 ta shogirdim yutqizaman. Mana bu maqsad bo'ladi. Ko'rdingizmi? Ko'pchilik bizda orzu maqsad ajrata olmay qoladi. Orzu bu orzu. Sizni harakatga keltirishi mumkin. Lekin harakat. Misol uchun mana bitta orzum turibdi. Lekin men o'sha yerga harakat qilib yurib bormasam, men maqsadimga o'sha maqsad deb aytdi, men orzuda turibman. Lekin o'sha o'rtada harakat qilib oyoq tashlamasam menga keladimi? Xuddi uyda o'tirib Alloh menga ber deydi. Xuddi shunaqa-da. Bitta rivoyat bor ekan. Bitta shogirdimdan eshitib oldim. Noilaxon, juda ham kuchli lideram. Haqiqatda qarang, bizda shunaqaki bitta inson bor ekan. 40 yil ishladi.
40 yilda kosam oqarmadi. Faqat boraman, kelaman, boraman, kelaman. Hech hayotim uyim, na uy joy qildim, na boshqa narsaga erishdim. Deb doim mashlaqa Allohdan so'rgan. Bir kun farishtalar aytdi, "Allohim, shu bandingga nimadir bergan?" dedi. Shu banding ham 40 yil sandan so'radi. Desa Alloh doim unga imkoniyat berganman, lekin o'zi xohlamagan. Mayli, endi o'shani xohlayman, endi ko'zini oldiga olib kelib qo'yaman shu imkoniyatni deb Alloh. Keyin bitta o'sha ko'prikdan o'tib yurar ekan. Har 40 yil, har doim shu ko'prik. Endi o'sha kuni har kuni o'tib yurar ekan, voy shuncha ishladim, menga hech bir narsa qilmolib o'tirar ekan. Oxir o'sha inson aytdiki, jonimga tegdi dedi. Ha, de shu ko'prikdan o'turamanman. Endi boshqa yo'l yo'q-da. Oxiri nima edi? Alloh o'sha bitta xumni tillarni qo'yib qo'yibdi. Tag'in chekka emas, o'rtaga qo'yib qo'ygan ekan. Endi debdi, tag'in chetda tursa ko'rmay qolmasin, o'rtaga o'taman desa, o'shani bir endi jonimga tegdi. Endi shu bugun shu. Endi otim boshqa shu ko'zim yumib o'tib ketaman shetdan deb. Ko'zim yumib o'tib ketgan ekan, o'sha nimadan qolgan ekan. Demoqchimanki, siz yo'q, yo'q, yo'q sabr bilan kelyapsiz. Bitta balki o'sha insoningiz ha deyishi mumkin, siz bo'ldi, mana uchun emas ekan deb ketyapsiz. Ko'ryapsizlarmi qanaqa? Alloh hammamizga imkoniyat beradi. Motivatsiya narsa mana shu. Aytdim-a, 39 yosh edi, keyin yosh yigitchalar o'tgan. Bizni ko'pincha yoshlar taqdimot o'tsa yoqtirmaymiz-a, deb bizlar. Bilasizmi, yosh bola deb. Nimani bilan mensimay qol. Lekin aynan shu yosh bola, bolam tengi bola o'tganda o'zi menga mayli o'sha eshitmasam ham bo'ladi, o'sha bolani gapi miyamda qolib ketgan. U 10 yil 12 yil oldi. Qarang, Dilbarapa-da, opa-da 40 yosh deb olsak, mayli, keyin sizga zaxira 38 yosh, 40 deb olsak, 39. Lekin qarang, siz man pul topishim kerak. Biznesga nima uchun kiradi? Chiroyli gaplarni qo'yinglar deyman. O'sha paytda o'rgatishar. Oilalarni sog'lom tiklash uchun yorug' birodarlarga yordam berish, u hammasi yolg'on. O'zingiz pul topish uchun kirasiz biznesga. Kimdir boy qilish, kimdir sog'lom tiklash, doktor emasmizki, kimdir sog'lom tiklash uchun-da. Bu chiroyli gaplar-da. Mayda pul topish uchun degan. Mana qarang, hajgacha 12 yillik narsa esimda. 40, 50, 60, 70, 80 yoshingizda ham siz ishlay olasizmi deb savol berdi. Musiqa rahbari bo'lsam, pensiyaga chiqishim kerak. Sog'lom bo'lsaman. Agar sog'lom bo'lsam, bozorga chiqsam ham o'zi ko'tarmaydi shovqin. 80 yoshda kim chiqa oladi bozorga, to'g'rimi? Endi qarang, xohlaymizmi yo'qmi? To'g'ri o'tiramiz. Bu bozorchi bo'lasizmi, o'qituvchi bo'lasizmi, shifokor bo'lasizmi, qarar. Bu bizning hayot tarzimiz. Lekin qarangki, tarmoqli marketing nima deydi? Mana bu sizni ketkizayotgan vaqtingiz, mana bu sizni pulingiz deyapti-da. Hozir hech kimni shogirdi yo'q deb tasavvur qiling. Hamma nol bo'lib kirdi-da. Siz bugundan boshlab qaror qabul qiling. Inson qilganingiz inson qiladi. 60 yasharlingizlar 3 yil qo'ying deb 63 gacha kiradi. 20 yasharlar 23 ga kiradi. 30 yasharlar 33 ga kiradi. Deylik siz vaqtingiz ketadi, ketadi, ketadi deng. Rost vaqtingiz ketdi, pul topmayapsiz. Lekin bitta dona million topib qo'ydingiz. Misol uchun-a. Ertaga sizni shunaqangi vaqtingiz kamayadi. Sekin ko'payishni boshlaydi. Nega hamma narsa qadamma-qadam bo'ladi? Birdaniga mana 10-chi zinaga chiqib olganim joyim yo'q-ku, to'g'rimi? Mana shu etaplardan o'tgan. Sizni sekin-sekin vaqtingiz kamayib, o'tgan sekin-sekin ko'payishni boshlaydi. Nimani hisobiga deb o'ylaysiz? Mana siz bitta o'zingiz kelganingiz, tasavvur qiling. Ikkita insonni zo'rlab, qiynalib, deylik, taklif qildingiz deylik. O'zi aslida qiynalib degan narsani unutinglar so'z lug'atingizda. Qiynalsiz, xuddi shuna qiynalib topasiz. Mana shu holatda sizga shunaqa vaqtingiz keladiki, o'tirgan joyingizga kamgina vaqt ajratasiz, lekin olgan daromadingiz qoyitdan ko'p. 4 million 120 ming so'mingiz chet elga borib keldimmi? 4 million 120 mingga shu narsalarni bo'ldimmi, erishdimmi? Deb o'zimga savol beraman, deb ko'ring. Men qildimmi? Uy bekasi. Lekin siz ham qila olasiz. Balki uy bekasi emasdirsiz siz. U hayotdan, anaqa dunyodan uzilib qolgan inson emasdirsiz. Hozir bunaqa ertaga imkoniyat topa olmaysiz. Chunki 3-5 yillik degan narsa bor. Mana shu narsadan o'tishimiz kerak. Hozir 3 yildan keyin umuman bu imkoniyat sizga qaytib kelmaydi. Hozir otni qamchilab qoling. 1-5 yillik, 2-va 3-5 yillik 1% insonlar sizni kuzatadi. Siz tavakkalchi, mana shu insonlarsiz. Siz 1% millioner bo'lishga mahkum insonlarsiz-da. Sizga bu imkon bo'ldi, qadam tashlab bo'ldi, orqaga yo'l yo'q. Lekin qarangki, qolgandek insonlar sizga ergashmagan insonlar uni kuzatadi. Qani to'xtatib oldi. Qani hayot o'zgarsinchi, mashina olsinchi, yoki ana bo'lsinchi kuzatuvchi insonlar kuzatadi. 1% insonlar bo'ladi. Siz mana hozir shu joydasiz. 9% insonlar qachon keladi? Mana bu 1 yildan 5 yilgacha vaqt kerak bo'ladi.
Bu paytda 5 yildan 10 yilgacha vaqtga bu yerda liderlar keladi, o'rtoqlar. Bular millionerlar, hamsa sotuvchilar keladi. Qarang, liderlar ham 50 million, 60 million pul topadi oyiga. O'sha paytda kelsa ham topadi, ishoning. 90% aholi qachon keladi? Ya'ni 10 yildan va cheksizlik kuchayadi. Sotuvchilar keladi. Endi mana shu 3-5 yildan 100% setga pul ajratildi deylik. 100% ishoninglar, 90% siz bilan bizga keladi ertaga. O'tirmasak agar, harakat qilsak. 9% pulni ham yomon emas aslida o'zingiz. Mana bu insonlarga keladi. Lekin qarangki, 1% pul mana bu insonlarga keladi. 90% aholiga 1% pul mudoma sochib yuboriladi. Siz bilan biz qaysi joydamiz? Endi 24 soat radaringiz yoqib o'tirsa, men aytdim-ku, bo'y 3 yil qo'ygandim, tushvaram ham sanatman. 6 oyda erishdim. O'shalarga Allohga shukr, hammamizga bir xil imkoniyat berilyapti. Bir xil 24 soat kunutun. Yoki menga sizlarga qorong'i tushgan nimani yoruv tushmayapti, sen absobiysan, sen tanlab olganman demayapti Allohni, to'g'rimi? Hammamizga bir xil imkoniyat. 24 soat. Lekin qarangki, kim 24 soatdan necha foiz foydalanadi? 24 soatimiz bor bir kunda. Menga 50 soat bermadi-ku, sen yaxshi ko'raman. Alloh aytmadi-ku, sen 30 soat beraman-ki, sen tanishmilikchilik qilamiz deymayapti, debdi. Kimdir mana shu joyda 6 soat ishlaydi, kimdir 8 soat bor, 10-12 soatlab ishlashadi. Undan ortiq ishlay olmaymiz. Xohlasak ham ishlay olmaymiz. Endi qarang, Greenleafga keldingiz-ku. Siz bitta o'zingizmasiz, debdi. Sizga yordam beruvchi ustozlaringiz bor, yo'l ko'rsatish hamchirog'ingiz bor. Ikkita insonga taklif qildingiz, deydi. Ikkita insonga taklif qildingiz, lekin vaqt o'tyapti, siz shu biznes ichida doimiysiz. Qiynalmas atkazni olasiz, har xil tana toshlari yog'iladi, buna bo'ronlar, do'llar yog'iladi. Bizda shunaqa insonlar bor. Do'lga ham nimaga ham qaramaydi, Marg'uba xonim qan keldini shekilli. Do'llar ta'sir qilmaydi. Shu qizamcha uchib ham anaqa qilib qolmaydi, doim optimistda shunaqa ketaveradi. Buni senga olib. Chunki bunaqa do'llarni ichida qolib ketadigan Zebo xonim borlar, Rano xonim borlar, yana ko'plar bor. Mana yana Umida xonlar bor. Juda ham ko'p hali tanishib olamiz sizlar xolsa liderlar bilan. Mahbuba xonlar, yana Marg'ubalar, hammalar juda ham ko'p insonlarimiz bor. Endi qarang, nimadan chiqmaymiz deb. Mana shu holatda deylik, ertaga 30 ta shogirdlarimiz 20 ta 30 ta bo'ldi deyligi. Qarang, mana shu joyda Mana shogirdingiz keldi deb, faqat uni doktor yoki mistisra yoki o'qituvchi 2 soatgina vaqt ajratdi deylik. Bu inson. Mana keldi deb, o'ziga o'xshagan shijoatli 5 soat, 6 soat yoki 24 soat shu biznes ichida deylik. Bittasi keldi 3 soat, bittasi 5 soat. Xullas mana shu soatlar ajralib keldi deylik. Lekin hammasini qo'shib chiqsa biz uchun necha soat bo'ladi? 30 soat bo'lishi mumkinmi? Ha. Lekin sizga 24 soat vaqt berilgan ishlashimiz uchun. Ertaga mana shu 30 soat shogirdlaringizning soni 100 ta o'ng tarafingizdan, 100 ta chap tarafingizdan bo'lishi mumkinmi? Ha. Hammasi 1 soatdan ishlasa sizga necha soat bo'ladi? 100 soat. 100 soat. 50% ishlasak? 100 soat. Ertaga bu 1000 ta bo'lishi mumkinmi? Ha. Mumkin, mumkin. 10% ishlasak, 10% zo'r lider aktivlar chiqib, bir bittadan inson bir oyda olib kelsa, sizga faqat qancha misol uchun tushadi registrat, ishlamadim degan. Ko'ryapsizmi qanaqa? Hamma narsa o'zimizga qoladi. Hozir aytaman, marketingni nimaga? Chunki zo'rligini his qilishingiz kerak. Siz agar his qilsangiz, birovga his qildira olasiz. Qarang, korporatsiya ikkinchi daromad turini o'zidan 209 ming beryapti. Qolgan daromadini hammasini unutaylik. 209 ming beryapti. Idealni ketganda deylik 2 ta bo'lar, 4 ta bo'lar, 8 ta bo'lar, to'g'rimi? 16 ta xullas 12-chi oyga kelib ideal ishlagan, hech kim ideal ishlamaydi. 4096 ta inson bo'lar ekan 1 yilda, 12 oyda. Mana shu ideal 100% to'g'ri ishlaganda, shu hamma 2 bilan ketganda. Lekin qarangki, mana shu 2 100% ishlaganda 855 million so'm pul bo'ladi. Mana mana shunaqa. 85 ming dollar degan misol uchun. Boshqa daromadini aytmayman, faqat binar reklama. Endi qarang, hamma idealni bo'lmaydi. 50% ish bajarilganda qancha daromad mana shu? 420 million. 420 million.
10% ish bajarilganlar. 85 ming. 1% da 8.5 ming. 0.5% da 4.5 ming. Kim nechi foiz vaqtda ajratdi? Kim 10 million to'fatdi, kim 5 million to'fatdi? Kim nechi foiz vaqtda ajratdi? Meni ko'r. Mayli, mayt emas. 20 bu 24 soat bu majoziy ma'noda aytaman. Siz 2 soat vaqt ajrating bir kunda. Ertalab ko'zingizni ochdingizmi? Men shunaqa qilardim. Ertalab ko'zimni ochdimmi? Hech bo'lmasa o'sha yarim soat repetitsiya qilardim. Chunki men kitob o'qishni o'sha paytda yaxshi ko'rmasdim. Chunki tasavvurdan 20 yil kitob o'qimaganlik bo'ldi. Bu bor-ku. Kimdir kitob o'qish sevadi, romanlarni o'qiydi. Men o'qimasdim. Lekin endi o'rgandim. Nima bo'lsa o'rgansiz bo'lar. Qanaqa? Yuragim toshib ketadi, yoki fikrim jamla olmasdim. Xayolim boshqa yerda, og'zim kitob o'qib ketaverar, xayolim boshqa. Yarim soat anaqa nima ustimda ishladim. Yarim soat o'qiyman, analiz qilaman. Ertasi kuni yana yarim soat. Ertaga 40 min. Mana mana shunaqa qilib o'rganganman, mana shu 10 ta asosni. Shuning uchun hurmatli azizlarim, hamkorlar, harakat qilaylik. Ort yurtimiz tinch, osmonimiz tinch. Bombardimon bo'lmayapti, Allohga shukr. Ertalab uyg'onamiz, Allohga shukr, boshpanamiz bor, farzandlarimiz bor. Shunaqa musaffo havo. Pulga hech kim och qoladigan zamonda emasmiz, o'z aslida, to'g'rimi? Zo'r zamonda yashayapmiz. Zo'r paytda tinchlik, to'qchilik hamma narsa. Shunda ham kimdir boy, kimdir hayot qiyin. Kelinglar bugundan boshlab qaror qabul qilaylik. Shu oddiy Dilbar Usmonova qilgan ishni siz qila olmaysiz. O'zing sen qila olmaysan, bundan zo'rsan-ku deng. Nimaga? Chunki menda xohish bo'lgan ekan-da pul topish uchun. Kimda shunaqa xohish bor? Qilamizmi? Qilamiz. Yana vaqtimiz bor. Yana 4 yil vaqtingiz bor. 4 yil, 1 yildan 5 yilga 4 yil vaqtingiz bor. Lekin 7 oy bo'ldi qonun ochilganiga. Sal biz startdan oldin nima qildik? Misol uchun-da. O'sha holat tasavvur qiling. Tovar yo'q, mahsulotlar yo'q. Ha, mana nima bo'ladi? Qanaqa holat bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Men o'shaning uchun orzu qilgan kecha ustoz sizga bitta xona anaqa bo'shat berishdi, chiqaraman holat yo'q dedim, temanglar dedim. Ishlasin, men buni orzu qilganman. Orzumga qarshi chiqmayman dedim. Chunki men qachon kompaniya O'zbekistonga kiradi? Qachonki men umuman hech narsa bilan ishim yo'q. Mayli ofisga ham bormasam, xona bo'lmasa ham roziman faqat lish bu kompaniya kelsin degan. Men nimaga endi orzumga qarshi chiqishim kerak deyman. Bir-bir holatlarda liderlarim kelib qolsa, "Davayti sal nima qilib turinglar, keyin kirasizlar." Shunda ham bo'lsa kerak bo'lsa men koridorda turaman kerak bo'lsa. Hozir xohlasam, o'zimga ofis olib direktorlarga o'tirib olishim mumkin, qurbim yetadi bu narsaga. Men unda o'zim orzumga qarshi chiqqan bo'laman. Inson hayotda o'zingizni xohish istagingizga qarshi chiqib ish qilmang. Unda hayotda ezilib yashaysiz. O'shaning uchun har doim biznes sizniki, biznes sizdan boshlanadi. Biznesga mendan boshlandi. Bu biznesga, bu biznes meniki degan. Hamma noto'g'ri tushungan. Meni biznesim olib qo'ydi deb gaplar chiqib ketib qolgan. Men qanaqa qilganman? Men tosh kelsa kemirib, suv kelsa simiraman. Bo'ldi, bu biznes meniki. Meniki bo'lganiga qanaqa ishlaysiz? O'zingiz do'koningiz bo'lsa, ular butun jon kuydirasiz. Agar siz kimdir qo'lda ishchi bo'lsangiz, soatbay, kunbay bo'ladi, oyligingiz olasiz, ketaverasiz, jon kuydirmaysiz. Men xuddi shunaqa qilganman. Bu biznes meniki deganman. Meniki bo'lgani uchun menikiga aylanib ketib qolgan. Shuning uchun sizniki bo'lsin bu biznes. Keyin tadbirlarda men har doim shogird, ustoz, men boraman zo'r anaqa tadbirlarga. Chunki atrofda hammasi kuchli liderlarimni saralab olganman. Allohdan kelaman. Sizni kelishingiz meni foydam. Lekin sizni shogirdlaringiz kelishi sizni foydangiz bo'ladi. Shuni unutmanglar hech qachon. Siz bir dona odamingiz bormi? Qo'ymang o'z holiga. Siz boy bo'lish xo, nima uchun uni xohlamayapsiz boy bo'lishini? Sudra bo'lsa ham olib chiqib, ushatga borib o'tkazib qo'ying. Voy dedi, shuncha yurgan ekanman bekor, shunaqa shogirdlarim ko'p bo'ldi demandi. Voy ustoz, shuncha vaqtimni yo'qotgan ekanman. Shuncha yaxshi ham olib kelibsiz, hali zo'rlab olib kelgan shogirdini quchoqlab o'p qo'ygan shogirdlar ham bo'ldi de. Yaxshi ham olib kelibsiz. Uyda o'tirardim bekor o'zimga qo'rlib degan mana shunaqa shogirdlar ham chiqadi. O'shaning uchun har bitta imkoniyatdan foydalanish kerak. Biznesda eng zo'r pulni kim topadi? Tarmoqda. Katta pulni qaymog'i bo'ladi, suti bo'ladi, zardobi bo'ladi. Kim topadi? Qanaqa kachstva degan inson topadi? Kachstva. Shunaqa inson toifasi bor. Eng zo'r mana shu katta chek o'sha insonlar. Kim? Tashkilotchi. Malavet.
Чунки ташкилотчи ko'pchilik aytadi. Zo'r odam tashkil uradi. Ano, tashkil uradi odam. Kimdir zo'r prezentatsiya, prezentator bo'ladi, kimdir zo'r trening beradi, kimdir zo'r oborib sotib keladi. Lekin bitta inson eng katta chekka oladi, tashkilotchi. U tashkilotchi deganda nimani tushunasiz? Keling javob bering. Men endi buni sizdan sug'urib olay, agar noto'g'ri bo'lsa to'ldirib ketaman. To'g'ri bo'lsa rahmat deyman. Va alaykum assalom. Tashkilotchi deganda bilimi bo'lmasa ham hamma narsaga harakat qilib ketaveradi. O'sha yerdan vaziyatlardan chiqib bayramlar uyushtirish, masalan, kichkinagina davra bo'lsa ham aynan endi siz tajriba o'zingiz bilmagan holda bilim olgansiz. O'sha bilimni endi bu yog'iga ustozlar bilan chatchib, amaliyotda qo'llash kerak. Bo'ldi, boshqa hech narsa emas. Endi hammasi o'zingizga chiqdi. Men va sizga shu tabriklayman. Qani, mana qo'limda. Sevara ham kuchli bo'ladi. Sevara ham arzimagan narsa, misol uchun meni qo'limdan olib, men niyat qilaman, Ilohim shu direktor bo'lib duo ibodat qilsin. Shogirdlarim hozircha starshi menejerda. Hozir ko'rasizmi? U muhim emas, u misol uchun u katta bo'lmasligi ham. Men kecha aytdim. Ertaga dedim, Toshkentda taqdimot bo'ladi. Men bitta ruchka beraman, bitta minta varro beraman, bloknot beraman, mahsulot beraman. O'sha joyda xarid bo'lgan inson o'sha narsani beraman, o'sha inson aniq yutadi desa, voy ustoz, ertaga taklimlarni ko'paytiraman. Chunki bor bu narsa. O'zim qo'yganman-da, u muhim emas. Meni Sevara xon, Ilohim kuchli lider bo'ling. Chunki shunga yaralgansiz. Lidirni ichsiz ujumining mazasi boshqacha, yumshoq, tomog'ingizdan shunaqa yengil o'tadi. Ya'ni sizni butun mikroelementlar bilan, ya'ni suv to'yintirib beradi. Har bir tishingizgacha kirib chiqadi. Keyin yana bitta narsani aytishim kerak. Endi men degan mahsulotlarni ham olinglar. Haqiqatda zo'r. Boshda ular mana shu bitta tomirdan kirib ta'sir ko'rsatar ekanmi dedim. Biz chunki ichib o'rganganmiz-da. Ichganingizda to sizni qonga so'rilib, saragin pichagi qilguncha vaqt o'tadi. A bu 30 sekundda desa haqiqatda bo'lar ekan bu narsa. Chunki bu know-how, yangi texnologiya bo'yicha ishlangan. Endi hozir kundan kunga, oydan yildan yilga zo'rlar chiqyaptimi? Ana shu zo'rlarni zo'ri mana shu inomiy mahsulotlar ekan. Buni endi keyinchalik leksiyalarda endi biznesimiz endi rivojlanib, doktorlarimiz, professional doktorlar sizlarga bu narsani tartiblarini aytib o'tishadi. Endi bu joyga hozir men bitta insonlarni taklif qilaman. Haqiqatda boy aytdim-ku, bog'bon. Agar qarang, Qoq Toshkentning markazida, Qoq markazida zo'r biznes kelsa-yu, o'sha yerda zo'r lider chiqmasa, o'sha yer rivojlanmaydi. Men aytaman, nohaqki boshda hayron qolaman. Yangi yerda shunaqa rivojlanish mumkinmi-kin deb. Chunki ong ostimga, yo'q, Toshkent chetlarda odamlarda puli yo'q, odamlar qila olmaydi, odamlar bir narsa deb o'ylagan ekanman. Chunki oldingi ishlagan holatimda uncha zo'r rivojlanib ketmagandi, bunaqa sinadaki bo'lib ketmagandi. Ana liderlar chiqqan nimaga? Aynan o'sha fuqarolarda kuchli lider bo'lish kerak. Ya'ni kuchli lider bor joy rivojlanadi. Agar siz ayoqqa borib yoki qayd yani kuchli, mal, Samarqand yoki Buxoro agar o'sha yerda potensialli zo'r inson yoki Xorazmda zo'r insonlar bor, lekin o'sha yerda zo'r lider chiqmasa, biznesingiz zo'r bo'ladimi, mahsulotingiz zo'r bo'ladimi? Nolga teng bo'lib qoladi agar zo'r lider chiqmasa. Qarang, mana shu yangi yer joyda shunchalik insonlar chiqdimi, salohiyatli insonlar bor ekan, siz rivojlanmaysiz. Shuning uchun mana bu joyga hozir taklif qilmoqchi bo'lgan inson, mana shu yangi yer shahrini kuchli to'p liderlar, har bittasini o'zgacha hurmatim cheksiz, yaxshi ko'raman. Har doim aytaman, motivatsiya olaman bu insonlar bilan gaplashganimda. Men o'zim oliy ma'lumotli o'qituvchi bo'lganman. Bo'lganman oldin, hozir o'qituvchilikdan chiqib ketganman, keyin oldim. Lekin o'tgan oy, mana shu bir oy ham bo'lmadi, bir trening eshitdimda. O'sha treningni o'zimda topib oldim, ustoz. Bugun sizlarga o'sha narsani o'zingizdan topib olishingiz uchun aytaman hozir. Hamma mana shu yerda o'zini tahlil qilib, hamma shunaqa ekanman, men shunga o'zgaraman degan maqsadda chiqib ketasizlar. Tarmoqli marketingda 4 toifa inson bo'lar ekan. 4 toifa inson bo'lar ekanda, birinchi toifali insonlarda orzusi ham bo'lmas ekan, maqsadi ham bo'lmas ekan. Ha, men bugun shuncha oyligim bor-ku. Shu bir oyda 1 million olyapman-ku, shu yetadi. Men ertalab nonushta qilib, abit qilib, kechki ovqatim deb uxlab turyapmanmi? Shu ham yetadi menga deydigan insonlar bo'lar ekanda. Ularda orzusi ham, maqsadi ham yo'q bo'lar ekan. Ikkinchi toifali insonlarda orzusi bo'lar ekan, maqsadi bo'lmas ekan. Mana ustoz aytdilar-ku, ustoz, men qaranglar. Men birinchi Namanganga borganlarda, Odina turing.
orzingiz nima? Maqsadingiz nima? Bilasizmi o'z orzu maqsad sizlar? Shunday turganmanda qarang, o'sha insonni bugun sizlarning ro'paringizda turibdi-da. Hali yaxshi yashashda deganman. Ko'ryapsizmi? Hattoki orzu nimaligini bilmasdim-da. Chunki biz o'sha orzusi ham maqsad emas, birinchi toifadagi inson bo'lgan ekanman o'sha paytda. Boramiz 8-da 6-da kelamiz. Uy ishlari shu qobiqqa muhrlanib bo'lganmanda. Ko'ryapsizmi? Orzusi buni orzusi bor, maqsadi yo'q. Maqsadga aylantirmagan. Lokatsiyasi yo'q insonlar bo'lar ekanda. 3-chi toifali insonlar orzusi bo'lar ekan, orzusini maqsadga aylantirib olar ekan, harakat qilar ekan. Lekin oz muddat o'tgandan keyin ozgina udatga yetsa, yo bo'lmasam ozgina nimadirlar biznesdan, yo mana shu biznesga bog'layapman, biznesdan nimadir to'sqinchilik kelsa, nimadir udar kelsa, yo bu ish menga emas ekan, yo bo'ldi men qilmayman, qaytdim. Men o'sha oldingi ishim yaxshi ekan deb muvaffaqiyat kutib turgan joydan qaytib ketaverar ekanda. 4-chi toifali insonlar dunyoning 20%ini tashkil qilar ekan, qarang. Ularni orzusi ham bo'lar ekan. Maqsadga aylantirib olar ekan. Ana shu orzusi maqsadga yetishish ular uchun yo hayot yo mamot ekanda. Oxirgacha baribir qilaman mana shu ish nima bo'lsa ham, dur yoqsa ham, tosh yoqsa ham, oyog'imga tikon kirsa ham, mix kirsa ham, nima bo'lsa ham mana shu oxirgacha boraman. Boricha nima bo'lar ekan. Deydigan insonlar bo'lar ekanda, keyin aytdimki, ustoz, voy men 4-chi toifali inson ekanman dedim. Biznes meni har doim sinaydi-da, 2 yildan bir sinaydi-da, har safar sinaydi. Atay shu biznes tashlab ketarmikin deydi. Oilamdan sinaydi, misol chamada oilasida qarshilik bilan, oilamdan sinaydi, yaqinlarimdan sinaydi, biznesdan sinaydi. Misol uchun har qanaqa vaziyatda sinaydi-da, qani mash ketsin-da odinan deydi. Lekin kechirib qo'yadi. Hech qachon maqsadimga oxirigacha bormaguncha men to'xtamayman. Iroda eski kuchli. Men uchun, to'g'ri, jussam kichinadir, lekin haqiqatda irodam kuchli ekanda. Maqsadimga yo hayot, yo mamot. Mayli sizni bugun insonlar yo'q bo'lsin, boshqa insonlar bor. Mayli bugun shogirdlaringiz ishlamay ketyapti siz tashlab, lekin boshqa insonlar keladi. Dalshi davom etaverish kerak ekanda. Shuning uchun bugun hammanglar 4-chi toifaga o'tib olib chiqib ketinglar bu joydan. Sizlar chunki maqsad qo'yib kelganmizda, hammamiz o'ynagani kelmaganmiz 4 millionda. Misol uchun men qiynalib topib kelganman 4 millionda. Uyimda taxlan turmagan ekanda 4 million. Demak, siz ham bugun nimalardir maqsad qilib, nimalardir qilib 4 million olib kelganmisiz? Endi oxirigacha boring. Marra bizga ustozim aytayotgandek 1%da turibmizda. 1%da ertaga 90%ga tushib qolishi ham o'zimizda. 1% ishlab turish ham o'zimizda-da. Yana shunaqa qilinglar, taklif qilib prezentatsiya o'tayotganda emotsiya bo'lsin-da. To'g'ri, zo'r prezentatsiya o'tasiz, zo'r bilasiz. Treninglarni ham zo'r o'tarasiz. Lekin emotsiya bo'lsa, ishonch bo'lsin-da. Doim aytaman, men mana shuni nima qilib bo'lsa ham shuni hamkor qilaman-da. Agar bitta inson yoqib qolsa, baribir hamkor qilaman deyapman. Deb boraman. Men o'sha hamkor bo'ladi-da. Ishonch o'zingizga ishonch bo'ling. Shunday ustoz yo'lboshchi ishonch bildirib turibdilar. Korporatsiyaning kelajagi porloq. Qonuniy bo'lsa, mahsulot qiynalmaydigan bo'lsak, mana nechta sentr ishlayapti yangilikda o'zida, to'g'rimi? Shuncha ustoz ofislar ochib qo'yilgan bo'lsa, faqat zirabcha bo'ling. Faqat zirabchada nima yordam kerak bo'lsa, mana shu yerda doim tayyormizda. Doim yo'q, siz meni ishlamayman deydigan inson chiqmadi-ku mana shu yerda shu paytgacha, to'g'rimi? Doim ushlasangiz, chunki qaranglar-da, bugun siz ichingizda xohlamasangiz, men siz bilan 24 soat yoki 1 yil tursam ham bo'lmaydi-da. Xohish bo'lish kerak ekanda. Biznesda muvaffaqiyati kuchli xohish, doimiylik, taslim bo'lmaslik. Sizlarga bugun 5 ta nuqta taktikasini o'rgatib qo'yaman. Qaranglar. Doimiylik bo'lish kerak ekanda. Misol uchun biznes o'xshamayotgan sizlar o'ziga savol bersin. Har kuni biznes bilanmi? Ha, mana shu prezentatsiyani hech yo'q 3 ta daromad turini zo'r qilib emotsiya, ishonch bilan ayta oladimi? 10 xil mahsulotni professional tarzda gapirib bera olasizmi? Bilasizmi? O'zingizga savol bering, o'z aybingiz chiqadi-da, xatolik. Biznesda xato yo'q. Ustozda ham, siz taklif qilib qo'ygan insonda ham xato yo'q. Biznesda xato o'zimizda bo'lar ekanda. Doimiylikda, doimiylik qanaqa bo'lar ekan? Har kuni biznes bilan yashaysiz. O'zi yangi taklif qilingan hamkor bir haftani o'zida prezentatsiyadan chiqib bo'lish kerak. Uni ustozi har kuni yurish, har kuni yurishga do'lginmas. Biz to'g'ri yo'l ko'rsatib qo'yish ustoz uchun kerak-da. Siz bir haftadan mustaqil qo'lda rolga oling. Rolda qo'lga oling, uzr. Ketaverasiz-da.
دویم میان شپید که چه بران تا جوده میان استازم بران تا کماندم گه بران مده پرزینت ازود میگن شون دی اوزم گه تشگنه که اینکه بگون استازم گه رحمت ایتیب بنده یخشیم تشگن یا بران مده که گم ده بران تا استازی طلب کلدم مال دیره گه دویم اوزم کلده من بگون لیکن اوشا وادی ده گه لیدر قزم ده استازم داب کلدم ده دویم اوزم کلده من خیلی بسه اوزم سمرقن گه اوزم گه سوهندر یا بسه ده نمو چون چونکه می قول آبو گم من ده می اوزم گیشانه من شنیسته من خود شنه قلب اوزیز گیشانیم هر کنه قریله بیش دانو خود اول اساس بیزنس که دولت شدید کلرم اوی بکندلاریم خود شو بیزنس که 24 فایز ساعت وقت نجد که این سال دارم ده بیش دانو خود اول اساس ده تیلفون ده ساعت کچ خورنده 12 قدر 12 قدر اوشه بیش دانو خود توگش گیرکسیز ده او قناقه بیشتر تکلیف کنه یا تلفن در پرزنتاسیون تاسیس یا کورس یا کافی یا کوچه ده من یول ده کلی طرف مکرم بلا یول دیم تکلیف کرد کلی یاد مزده نخواهد مزده شد کلی یاد مزده چون اصلا من خود ده قیده بودیم گهبر اینگز آغاز مز گهبر کرده بود ده باش خشخه مثلا گه مزده بیشت انسان گه ایت از تلفن دم اگر او شای کنه اونید که گه چه هم او شا بیشتر نخواهدیز توی همه گه مزده بیت دیکتا قلده من من بیش واقع نماز اقسک o'qiyotgan insonlar agar bir vaqtni o'qimasangiz vijdoningiz qiynaladi kechqurun yo'qmi ana shunda vijdoningiz qiynalsin demak bu biznesga umuman bugun vaqt sarflamabsizda umringiz bekor o'tibdida ham bekor o'tib ketyapti umrimiz undan beshta insonga informatsiya bering ko'chib o'tib ketayotgan insonga ham aytsangiz hamkor bo'laveradigan biznes ekanda samarqandda trotuardan o'tib ketayotgan insonni soch uchun yozolgan sizlarga o'xshagan chiroyli ayol ekan to'xtatib shom marpan to'xtatib o'sha insonni kontaktini olib men namangandanman zo'r biznes qilaman sizga hozir bitta ko'rishimda yoqib qoldingizda telefon qilib telefon nomeringizni bering kechga ko'rishamiz sizni zo'r ishga olaman deb nomerni olib kechqurun mehmonxonaga chaqirib o'shani o'zimga shaxsiy taklif qilib qo'yib keldikda ko'ryapsizmi o'tib ketyapti shunga ko'ryapsizmi bu biznes g'irt begona insonga aytsangiz ham bo'laveradigan biznesda uyaltirmaydigan shuni qilib chunki beshta no'xatimni ishlatishim kerak edi samarqandda beshta no'xatim bor tushunyapsizmi shuning uchun beshta no'xat har kuni bo'lsin bir oyda 150 ta no'xat bo'ladi 150 ta no'xat agar har kuni doimlik bo'lsa 50 ta inson aniq hamkor bo'ladi shu biznesingizga ko'ryapsizmi dubay sayohatingizga ham yaxshi и o'zingiz komandangizga ham yaxshida doimlik har kuni taklif bir ofisga 2 kun borib 3 kun 3 kun bormay 1 kun kelib u u ishga kirmaydida agar maqsadingiz kuchli bo'lsa har kuni ofis ochib tursin har kuni ishlanglar har doim doimiylik bo'lsindir baribir ishingiz yuraveradi baribir ishingiz bo'ladi o'sha joydada shuning uchun mana shu doimiylikni qo'yasiz hech qachon taslim bo'lmang zo'r joydasizlar shunday ustozga sizlarga ishonch bildiryaptimi demak ishonchni oqlaymiz xudo xohlasa faqat direktor 6 bo'lib oqlaymiz yonlarida biz turaylik mana shu yerda o'tirganlar tursin qaldirg'och bo'lib chizilib ustozni yonida ustozlar manaqasi borishlarini Yapmış olmalı. Sağ olun. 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 Sağ olun